Hech oshqozonlaring onadan so'kkanmi? Rostdan ham borib deyapti. Qornim och demoqchimisan? Yo'llaring, ovqatlanaylik, iltimos. Ay, to'xta, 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 to'xta. Sani ham oyoqlaringga hech rahming kelganmi? Oyog'im og'riyapti deganimi bu? Nima deb o'ylaysan o'zing? Ey, ey! Uydagilaring hech salladan voz kechib yuborganmi? Ading qidiryapti demoqchi menimcha. Borib kechib payt kompyuterxonada qoluvdik-ku. Ading mandan so'rayapti telefon qilib sani. Bo'ldi. Endi to'g'ri yetsang bo'ladi. Voy, o'rtoq, og'zingda hech kanalizatsiyani hidi kelganmi? San mana hayp chayna olish kerak degan joyga to'g'rimi? 5-6 ta hayb ber shunga. Pochkasini yengisidan ola qol. O, mana. Bemalol og'zini tagiga kelib gapiraver endi. Hech tovoqlaring qurib qaqshab ketganmi sallani? Hech bo'lmay ketganmi? Seni bugun ko'rmasam bo'lmas.